Sorunlar sot gel yaptı. Assalomu alaykum, marhamat o'tiringlar. Fuqarolik ishlari bo'yicha Yakkasaroy tumanlararo sudi o'z binosida ochiq sud majlisida da'vogar Aliyeva Oydinxonning javobgarlar Aliyev Odiljon, Aliyeva Xursanoy va Aliyev Olimjonlarga nisbatan uy-joyga kiritish haqidagi da'vo arizasi yuzasidan yuritilgan fuqarolik ishini ko'rib chiqadi. Marhamat, kotib, sud majlisiga kimlar kelgan, kelmaganligi, kelmaganlarning sababi bor-yo'qligi haqida ma'lumot bering. Hurmatli sud, bugungi sud majlisida barcha ishtirokchilar, jumladan da'vogar Aliyeva Oydinxon va uning vakili advokat Ahadova Nargiza, javobgarlar Aliyev Olimjon, Aliyeva Xursanoy va Aliyev Odiljonlar qatnashmoqdalar. Rahmat, o'tiring. Taraflarning shaxsini aniqlab olamiz. Marhamat, da'vogar. To'liq ism sharfingiz. Aliyeva Oydinxon Aliyevna. Qachon, qayerda tug'ilgansiz? 1994-yil Toshkent shahrida tug'ilganman. Ma'lumotingiz? O'rta. Millatingiz? O'zbek. Oilaviy ahvolingiz? Oilaliman, 2 nafar farzandim bor. Qayerda kim bo'lib ishlaysiz? Uy bekasiman. Hozirda yashash manzilingiz? Hozirda Toshkent shahar Mirobod tumani Obodlik ko'chasi 23-uyda yashab kelmoqdaman. Rahmat. İşte ishtirok etuvchi shaxslarda da'vogarning shaxsiga oid savollar bormi? Savollar yo'q. Men savollar yo'q. Agar savollar bo'lmasa, marhamat, javobgar Aliyev Olimjon. To'liq ism sharfingiz? Aliyev Olimjon Ergashevich. Qachon, qayerda tug'ilgansiz? 1965-yil 19-aprel Toshkent shahrida tug'ilganman. Millatingiz? O'zbek. Ma'lumotingiz? Ma'lumotim oliy. Oilaviy ahvolingiz? 2 nafar farzandim bor. Qayerda va kim bo'lib ishlaysiz? Toshkent shahar 29-avtokarxonada haydovchi bo'lib ishlayman. Hozirda yashash manzilingiz? Toshkent shahar Yakkasaroy tuman, Mustaqillik MF, Tinchlik ko'chasi 7-uyda istiqomat qilaman. Ishda ishtirok etuvchi shaxslarda javobgarning shaxsiga oid ma'lumotlar bo'yicha savollar bormi? Savollarimiz yo'q. Yo'q savollar. Rahmat. Ishda ishtirok etuvchi shaxslarda savollar bo'lmasa, ikkinchi javobgarni shaxsiga aniqlik kiritamiz. Marhamat. Javobgar. To'liq ism sharfingiz? Aliyeva Xursanoy Rustamovna. Qachon, qayerda tug'ilgansiz? 1970-yil 25-dekabr kuni Samarqand viloyatida tug'ilganman. Millatingiz? Millatim o'zbek. Ma'lumotingiz? O'rta maxsus. Qayerda kim bo'lib ishlaysiz? Uy bekasiman. Hozirda yashash manzilingiz? Toshkent shahri, Yakkasaroy tumani, Mustaqillik MF, Tinchlik ko'chasi 7-uyda istiqomat qilaman. İşte ishtirok etuvchi shaxslarda javobgar Aliyevaning shaxsiga oid ma'lumotlar bo'yicha savollar bormi? Savollarimiz yo'q. Rahmat, o'tiring. Marhamat, javobgar Aliyev Odiljon. To'liq ism sharfingiz? Aliyev Odiljon Olimjon o'g'li. Qachon, qayerda tug'ilgansiz? Toshkent shahrida 1991-yil 19-noyabrda tug'ilganman. Millatingiz? O'zbek. Ma'lumotingiz? Oliy. Qayerda va kim bo'lib ishlaysiz? Trade in MCZ korxonasida menejer bo'lib ishlayman. Hozirda yashash joyingiz? Hozirda yashash joyim Toshkent shahar Yakkasaroy tumani Mustaqillik MF, Tinchlik ko'chasi 7-uyda yashayman. İşte ishtirok etuvchi shaxslarda javobgar Aliyev Odiljonning shaxsiga oid ma'lumotlar bo'yicha savollar bormi? Savollarimiz yo'q. Bizda ham yo'q savollar. Rahmat, o'tiring. Agar savollar bo'lmasa, sud tarkibi bilan tanishtiraman. Ushbu fuqarolik ishi sudya Safarovning raisligida, sudyaning yordamchisi Usmonovaning kotibligida, advokat Ahadovaning ishtirokida ko'rib chiqiladi. İşte ishtirok etuvchi shaxslarda sud tarkibi va sud majlisi kotibiga nisbatan raddiyalar bormi? Raddiyalar yo'q. Yo'q, raddiyalar yo'q deyapsiz. Agar rad etish haqida arzlar bo'lmasa, işte ishtirok etuvchi shaxslarni huquq va majburiyatlarini tushuntiraman. İşte ishtirok etuvchi shaxslar O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining 40-moddasiga asosan ish materiallari bilan tanishish, ulardan ko'chirma va nusxalar olish, rad etish to'g'risida arz qilish, dalillar taqdim etish va ularni tekshirishda ishtirok etish, ishda ishtirok etuvchi boshqa shaxslarga oid odil sudlovni amalga oshirishga ko'maklashayotgan shaxslarga savollar berish,
arz qilish, iltimosnomalar taqdim etish, sudga og'zaki va yozma tushuntirishlar berish, sud muhokamasi davomida yuzaga keladigan barcha masalalar bo'yicha o'zlarini vajlarini bayon qilish, boshqa shaxslarning arzlari, iltimosnomalari vajlariga qarshi e'tirozlar bildirish, sud hujjatlari ustidan shikoyat berish, sud hujjatlarining majburiy ijrosini talab qilish huquqiga egadirlar. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining 44-moddasiga muvofiq da'vogar bildirgan talablarning asosini va predmetini o'zgartirishga, qo'shimcha talab taqdim etishga, da'vo talablarini miqdorini oshirish yoki kamaytirishga, ulardan to'liq yoki qisman voz kechishga haqlidir. Javobgar da'vogarning talabini to'liq yoki qisman tan olishga, qarshi da'vo taqdim etishga haqlisizlar. Shuningdek, taraflar protsessning istalgan bosqichida kelishuv yoki mediativ kelishuv tuzishga haqlidirlar. Ishda ishtirok etuvchi shaxslar o'zlariga berilgan barcha protsessual huquqlardan insofli ravishda foydalanishi va o'z zimmasiga yuklatilgan majburiyatlarni bajarishi shart. Sud majlisida ishtirokchilar faqat raislik etuvchining ruxsati bilan savol-javoblarda ishtirok etishlari, sud majlisi tartibiga rioya etmagan shaxslar sud majlisidan chiqarib yuborilishi, jarimaga va ma'muriy javobgarlikka tortilishi mumkinligi haqida ogohlantiraman. İşte ishtirok etuvchi shaxslar huquq va majburiyatlar tushunarlimi? Tushunarli. İşte ishtirok etuvchi shaxslarda ishga oid qo'shimcha hujjatlar va iltimosnomalar bormi? Hozircha yo'q. Yo'q, bizda ham yo'q hozircha. Agar qo'shimcha ariza va iltimosnomalar bo'lmasa, sud muhokamasiga o'tamiz. Da'vo ariza mazmuni va unga ilova qilingan hujjatlar bilan tanishtiraman. Sudga da'vogar Aliyev va Oydinxon, javobgarlar Aliyev Olimjon, Aliyev va Xursanoy va Aliyev Odiljonlarga nisbatan uy joyiga kiritish haqidagi da'vo arizasi bilan murojaat qilib, kelin bo'lib tushgan uyiga kiritib qo'yishni so'ragan. Da'vogar, da'vo talabingizni qo'llab-quvvatlaysizmi? To'liq qo'llab-quvvatlayman. Javobgar, da'voni tan olasizmi? Yo'q, tan olmaymiz da'vo arizasini. Marhamat, o'tiring. Javobgar Aliyeva. Tan olmaymiz da'voni. Javobgar Aliyev Odiljon, da'vo talabini tan olasizmi? Umuman tan olmayman da'vo talabini. Raislik etuvchi bular faqat ota-onalarining gaplaridan chiqmaylar, da'voni ham tan olmaylar bular. Hurmatli da'vogar, biz aytayapmiz, gaz yaxshi yashar qizim. Hurmatli da'vogar, sizga so'z navbati berilganda gapirasiz. Xo'p, huzur. Barchadan tartibga rioya qilishini so'rab qolaman. Tushunarli. Da'vogar, marhamat, da'vo arizasi yuzasidan so'z sizga. Hurmatli raislik etuvchi, men yaxshi niyatlar bilan 2015-yilda Aliyev Odiljon bilan qonuniy nikohdan o'tib turmush qurganman. Turmushimizda 2 nafar voyaga yetmagan farzandimiz bor. Har doim urush janjal bo'lavergandan javobgar meni har doim uydan haydab chiqarardi. 2020-yil sentyabr oyida oxirgi urush janjaldan keyin meni uyga kiritmasdan haydab yuborishdi. Qaynonam, qaynotam ham meni uyga kiritishmadi. Yolg'on gapirma. Men voyaga yetmagan farzandimni tinchlik saqlashlaringizni so'rayman sud majlisida. Men sizni sud majlisida ruxsatsiz gapirganligingiz uchun ogohlantiraman. Kotib bayonnomaga qo'shib qo'ying. Javobgar Aliyev turmush o'rtog'im qaynonam bilan qaynotam gapidan umuman chiqmaydigan inson. Men 2021-yil fevral oyida mahallaga murojaat qilganman. Bularni oldilariga borganman, uyga kiraman. Bolalarimni kelajagini o'ylayapman, birga yashaylik deb rosa bularga gapirdim, lekin bular faqat qaynonam gapidan chiqmaydilar. Shunga meni o'sha ro'yxatda turgan joyimda Toshkent shahar Yakkasaroy tumani Tinchlik ko'chasi 7-uyga kelin bo'lib tushgan xonalarimga 2 ta farzandim bilan kiritib qo'yishni so'rayman. Da'vo arizamni to'liq qanoatlantirib bering, men uyga baribir kiraman. Yashash xohlasangiz, javob beryapsizlar. Yashash, yashaysizlar, o'tiringlar. Murojaat qilganman sizlarga. Nima qilasiz? Sizlar meni uydan haydab chiqardinglar. Tinchlik saqlansin. Hurmatli javobgarlar, so'z navbati berilganda gapirasiz, boshqa payti raislik etuvchi ruxsatsiz gapirishingizga yo'l qo'yilmaydi. Mana advokatimning ham xabarlari bor, mahallaga borishgan. Bular meni uydan haydab chiqarishgan, men o'zim ketmaganman uydan. Tushunarli, da'vogar, sizga savolim.
Aytingchi, siz hozirgi nizoli uyda qaysi paytdan boshlab doimiy ro'yxatda turasiz? 2015-yildan boshlab doimiy ro'yxatda turaman. Bu mazkur nizoli uydan qachon chiqib ketgansiz? Hurmatli raislik etuvchi, men uydan chiqib ketmaganman. 2020-yil sentyabr oyida oxirgi urushganimizdan keyin turmush o'rtog'im bilan bular meni uydan chiqarib olishgan kitob ola bilan. Men ko'chada qolib, ota-onamning uyiga qaytib borganman. Qaynatam, qaynanam nima desa, erim o'shani qiladi. Shuning uchun meni uyga kiritib qo'ying. Tushunarli. Da'vogarga savollar bormi? Marhamat. Savolim bor edi. Ruxsat etsangiz. Hurmatli da'vogar, ayting-chi, mana siz nizoli xonadondan chiqib ketganingizdan keyin nizoli xonadonga kirishga, oilani saqlashga harakat qildingizmi? Qilgan bo'lsangiz, qachon borgansiz? 2020-yil sentyabr oyida bular meni uydan haydarib chiqarishgandan keyin xo'jayinimga men bir necha marotaba murojaat qilganman. Uyga kiriting. Yolg'on emas, telefon xabarlarini hammasini ko'rishingiz mumkin. Lekin meni uyga qo'ymaganlar. Keyinchalik 2021-yil fevral oyida mahallaga murojaat qilishga majbur bo'ldim. Mahalla kiritib qo'ya oldingizmi? Yo'q, mahallani bular raisni ham, o'sha mahalla fuqarolar yig'ini komissiya a'zolarini ham bular kiritmadi ham, quloq ham solmadi. Ikkita bolani ham o'ylamayapti. Ishi tayidan kelib ketasan, nima bu? Bo'ldi, hozircha boshqa savollar yo'q da'vogarga. Marhamat, o'tiring. Rahmat. Javobgar Aliyev Olimjon, marhamat. Ish yuzasidan so'z sizga. Hurmatli arzda qiluvchi, hozir da'vogar gaplarga umuman ishonmang. Faqat yolg'on gapirdi bu qiz. Endi men yaxshi niyatlarimni 2015-yil sentyabr oyida o'g'lim Odiljonni shu Oydinxonga olib bergandim. Turmush qurishgan edi. Boshida biroz yaxshi yashashdi, lekin keyinchalik bu qiz xunari chiqib, umuman odam aytganini qilmaydi, ota-ona bizni hurmat qilmaydi, mana turmush o'rtog'im bilan na bir qaynota, na bir turmush o'rtog'ini hurmat qilmaydi. Doimiy ravishda ketib qolaveradi sababsiz. Biz umuman janjal qilmaganmiz. Ha desa ketaveradi, ha desa ketaveradi sababsiz, hech qanday. Siz hozir yashash manzilingiz kirishiga. Javobgar yashash manzilingiz Toshkent shahar, Yakkasaroy tumani, Mustaqillik ko'chasi 7-uyga da'vogarni ro'yxatga o'zingiz qo'yishga rozilik berganmisiz? To'g'ri, rozi berganman. Endi u paytda hurmat raisi qo'shchi yaxshi niyatlar bilan to'y qilgan edi. Endi bunaqa bo'lishi bilmaganman. Agar bilgandim, propiskaga qo'ymasdim. Tushunarli. Da'vogar, sizni uyingizdan ketib qolgandan keyin uyga qaytib kelganligi rostmi? Yo'q, men undan xabarim yo'q, chunki men doim ishda bo'laman, undan xabarim yo'q deganlar. Tushunarli. Javobgar Aliyev Olimjonga nisbatan savollar bormi? Savolim bor edi, ruxsat etsangiz. Marhamat, advokat Xadova. Hurmatli javobgar, ayting-chi, mana da'vogar Aliyev Oydinxon kelin bo'lib tushib, nizoli xonadonga ro'yxatdan doimiy o'tayotgan vaqtda o'rtalaringizda shu nizoli xonadondan foydalanish tartibini belgilovchi biron bir kelishuv tuzganmisizlar yozma ravishda? Yo'q, da'vogar bilan kelishuvimiz yo'q, kelishuv tuzmaymiz. Yozma ravishda kelishuv yo'q. Yo'q, yozma ravishda kelishuv yo'q. Boshqa savolim yo'q. Boshqa savollar bo'lmasa, marhamat, o'tiring. Javobgar Aliyev Xursonov. So'z sizga. Rahmat. Men turmush o'rtog'imning gaplariga qo'shilaman. Ya'ni bu kelinimiz tushgani beri uyda janjal kunda, to'polon, tinchlik yo'q bizga. Bizlarni hurmat qilmaydi. Ya'ni bu yolg'on gapiryapti. Sababi bizlar meni haydab yubordi deb aytib o'tdi, lekin u kuni, u ketib qolgan kuni bizlar uyda yo'q edik. O'zi ikki farzandini olib, ota-onasining uyiga ketib qolgan. Ya'ni bizlar uni haydab yubormadik. Shu sababli uni kirgish uyga kiritishga qarshiman. Sababi mana 2020-yil sentyabr oyida ketgan bo'lsa, shu paytgacha uyga kirishga biron bir marta kelmagan. Tushunarli. Javobgar Aliyevga nisbatan sudda ishtirok etuvchi shaxslarda savollar bormi? Yo'q, hozircha savolim yo'q. Savollar bor. Rahmat, o'tiring. Boshqa savollar bo'lmasa, javobgar Aliyev Odiljon, marhamat. Ish yuzasidan so'z sizga. Endi mana turgan javobga o'zi umuman o'y kirishga buni haqqi ham yo'q. Chunki bir ayol sifatida hech qanday bir erni hurmat ham qilmaydi, qaynana qaynatani ham hurmat qilmaydi. Lekin 100% mana ota-onam to'g'ri gapirdi. Bu yashaydigan bo'lsa to'g'ri, men 2 nafar bola bilan o'zi chiqib ketdi janjal qilib. Mana bitta choparligi, buni tutishini o'zi ham sudni o'zi hozir mana sudni a'zolari ham o'zi bilib turibdi buni qanday betga choparligini.
Bu janjal her sefer janjal qilib chiqib ketadi. Ma'mun oldiga boraman, normalni yashaylik, tinchgina yashaylik deyman. İki nafar norasida o'sha bolani nimadi, yetim bo'lib qolib ketmasin deb shuncha harakat qilaman. Bu bo'lsa, mana bu ota-onasi tarbiya bermaganmi, betga choparmi? Her sefer janjal qilib chiqib ketadi. Qayerda deb eshitib qolganman, o'sha oila qonunchiligidanmi, uy joydanmi, 6 oydan o'tib ketsam uni uyga kiritishga ruxsat yo'q oladi degan gapni eshitganman. Shuni inobatga olishni so'rayman. Chunki to'g'risi men buni yashashni ham xohlamayman. Bu bilan umuman oilaviy munosabat buzilgan. Bu qanday tarbiyasiz betga chopar ayol bilan qanday yashab bo'ladi? Tushunarli. Da'vogar, aytingchi, siz da'vogar bilan nikohni bekor qilish haqida sudga murojaat qilganmisiz? Ya men shuncha harakat qildim, shu yarashaman deb, hech bo'lmasa bir kelin mana shu odamga o'xshab bir boshini egib narsa qilganda yarashaman deb ko'p harakat qildim. Lekin mana shu oilaviy nizolarni masalasini bir bosdi-bosdi qilganimdan keyin, bundan keyin shu bosdi qilganda birdan nikohda nima qilish bo'yicha sudga beraman, men sudga ariza beraman. Tushunarli. Da'vogarning kelinlik buyumlari hozir qayerda turibdi? Da'vogarning kelinlik buyumi doim o'sha ro'yxatda turadigan Tinchlik 7-uyda turibdi. Narsalar javobgar Aliyev Odiljonga nisbatan taraflarda savollar bormi? Savollar bor edi, ruxsat etsangiz. Marhamat. Hurmatli javobgar, mana aytingchi, mana da'vogarni 2 nafar voyaga yetmagan farzandingizni uyga kiritmayapman deyapsiz. Xo'p, da'vogar va voyaga yetmagan farzandlaringiz qayerda yashashi kerak? Farzandlarim menga bersin, boqolmasa menga bersin, ana shu uyga yashasin. O'zi qayerda yashasa yashaversin. Ana onasini uyda yashaydimi, ijaraga chiqib ketib yashaydimi, u nima muammosi. Lekin bu uyga kiryotmasin. Ana o'zi alohida qayerda yashayasin. Buni men buni uchun men uy olib berib, narsa qilishga men imkoniyatim yetmaydi. Balki alohida yo'masan mana da'vogarga va 2 nafar voyaga yetmagan farzandlaringizga. Mana kenja o'g'il bo'lsam nima qilaman bu? Men boshqa uy imkoniyatim yo'q mana. Imkoniyatim bo'lmagandan keyin qanday men bunga alohida uy olib beraman? Uy turibdi, xonadonlar bor-ku. Nima qilaman bunga? Lekin buni o'zini yashashini xohlamayman, chiqib ketdi. Qanday chiqib ketgan bo'lsa, uni o'zining muammosi. Bo'ldi, tushunarli. Hozircha boshqa savollar yo'q. Rahmat, o'tiring. Ish muhokamasi yuzasidan taraflarda qo'shimchalar bormi? Qo'shimcha bordi. Hurmatli raislik ketuvchi, ruxsat etsangiz. Marhamat. Mana Mustaqillik MFA tomonidan tuzilgan dalolatnoma bor edi. Aynan 2021 yil fevral oyida da'vogar nizoli xonadonga kirish maqsadida xonadonga borganda javobgarlar kirgizmaganligi va bu holat yuzasidan mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat etib, yakuni bo'yicha dalolatnoma tuzilgan, mahalla komiteti tomonidan ham uyga kiritib qo'yishni ilojisi bo'lmagan. Bu haqida dalolatnoma tuzilgandi. Shuni ish hujjatlariga qo'shib qo'yilishini so'rardik. Boshqa qo'shimchalar bo'lmasa, sud muzokaralarini tinglashga o'tamiz. Marhamat, da'vogar, so'z sizga. Hurmatli raislik etuvchi, da'vo talablarimda ko'rsatilgan barcha talablarni qanoatlantirishingizni so'rayman. Mening 2 nafar voyaga farzandim bor, bularni uyga kiritmoqchi emas. Shuning uchun da'vo talabini qanoatlantirishni so'rayman. Tushunarli, o'tiring. Marhamat, da'vogar vakili, advokat Ahmadova. Hurmatli sud, sud protsessi ishtirokchilari, mana bugun biz da'vogar Aliyev va Oydinxonni, javobgarlari Aliyev Odiljon va boshqalarga nisbatan uy joyga majburiy tartibda kiritib qo'yish haqidagi fuqarolik ishini ko'rib chiqdik. Mana sud majlisi jarayonlarida biz da'vogarni, javobgarni bayonotlarini tingladik. Aniqlangan holatlarga ko'ra, da'vogar va javobgar Abdullayev Odiljon 2015 yil sentyabr oyida qonuniy nikohdan o'tib turmush qurishgan. Turmushlari davomida mana 2 nafar voyaga yetmagan farzandlari bor. Nizoli xonadonda da'vogar va javobgar yashab kelishgan. Lekin 2020 yil sentyabr oyiga kelib, oilada o'zaro kelishmovchiliklar vujudga kelgan va da'vogar o'z xohishi bilan emas, balki majburan uydan chiqib ketishga majbur bo'lgan. Shu nizoli xonadonga kiritib qo'yish maqsadida bir necha marotaba uyga kirmoqchi bo'lgan, lekin ijobiy natija bo'lmagan. Mana 2021 yil fevral oyida mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat etgan va yakuni bo'yicha dalolatnoma tuzilgan, bu ish materiallariga men taqdim etdik va qo'shib qo'yildi. Uy-joy kodeksining 32-moddasiga asosan uy, kvartira, mulkdor bilan bir qatorda doimiy yashayotgan fuqarolar mulkdor bilan teng foydalanish huquqiga ega ekanligi aks ettirilgan. Ya'ni da'vogar nizoli xonadonga kelin bo'lib tushayotgan vaqtda
javobgar, ya'ni Aliyev Odiljonga tegishli bo'lgan nizoli xonadonni foydalanish tartibi belgilash bo'yicha yozma kelishuv imzolanmagan, tuzilmagan. Bunga asosan hozirda da'vogarni O'zbekiston Respublikasi uy-joy kodeksining 32-moddasiga asosan foydalanish huquqi hozirda saqlanib qolmoqda. Aynan mash holatlarni inobatga olgan holda da'vo arizasini, da'vogarning da'vo arizasini to'liq qanoatlantirishingiz so'rayman. Tushunadi. Rahmat. Javobgarlar, marhabat. Muzokara uchun so'z sizga. Hurmatli arzlik qiluvchi, bu Nizoli xonadon, Tinchlik ko'chasi 7-uy. Bu xonadonda mana turmush o'rtog'imizni birga olganmiz. Bu o'g'lim degan, kelin degan haqqi yo'q. Shu sababli bu xonadonga o'g'lim biz kiritmaymiz, qarshimiz. Shunga ko'ra da'vogarning da'vo arizasini rad qilishingizni so'raymiz. Javobgar Aliyeva. Men ham turmush o'rtog'imning gaplariga qo'shilaman. Da'vo arizasini qanoatlantirishni rad qilishni so'rayman. Tushunadim. Javobgar Aliyev Odiljon. Yani hamma narsa ma'lum. Buni kerak emas. Bu ana sudda hurmatli raislar aytuvchi buni ko'rib turibsiz. Bitga chopar, tarbiyasiz. Umuman na gapga na nima hech narsaga ko'nmaydigan sizdan da'vo arizasini qanoatlantir rad qilishingizni so'rayman. Kirmasin o'ziga. Tushunarli, rahmat. Sud ish bo'yicha hal qiluv qarori qabul qilish uchun alohida xonaga kiradi. O'rningizdan turing, sud kelyapti. O'zbekiston Respublikasi nomidan hal qiluv qarori 2021 yil 25-may kuni fuqarolik ishlari bo'yicha Yakkasaroy tumanlar aro sudi o'z binosida sudya Safarovning raisligida, sudya yordamchisi Usmonovaning kotibligida, advokat Ahadovaning ishtirokida da'vogar Aliyeva Oydinxonning, javobgarlar Aliyev Olimjon, Aliyeva Xursanoy va Aliyev Ikromjonlarga nisbatan uy-joyga kiritish haqidagi fuqarolik ishini ko'rib chiqib, O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining 249-chi, 253-chi moddalarini qo'llab quyidagicha qaror qiladi. Da'vogar Aliyeva Oydinxonning, javobgar Aliyev Olimjon va boshqalarga nisbatan uy-joyga kiritish haqidagi da'vo arizasi qanoatlantirilsin. Da'vogar Aliyeva 2 nafar voyaga yetmagan farzandlari bilan birgalikda Toshkent shahar Yakkasaroy tumani Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'ini Tinchlik ko'chasi 7-uyning yashash xonadoniga kelin bo'lib tushgan uyiga kiritilsin. Hal qiluv qarori ustidan ushbu qaror qabul qilingan kundan e'tiboran 1 oy ichida shu sud orqali Toshkent shahar sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'atiga apellyatsiya shikoyati berilishi mumkin. Sud majlisi yopiq. Sud majlisi yopiq. Marhamat o'tirib olinglar. Siz kirib qo'yibsiz, konferensiya. Ma'lumot qo'yib kelsin. Marhamat o'tirib olinglar. Sud majlisi tugadi. Men hozir sud nima sababdan bunday xulosaga kelganligi haqida tushuntirib o'taman. Da'vogar ushbu xonadonda doimiy ro'yxatda turgan, yashab kelgan va arzimas oilaviy kelishmovchiliklar sababli uyiga ketib qolgan va bugungi kunda u doimiy ro'yxatda turgan joyiga kirishga haqqi bor. Bu o'z vaqtida sudga murojaat qilgan. Shuningdek, unda 2 nafar voyaga yetmagan farzandlarini manfaatini inobatga olgan holda sud da'vogarni da'vo talabini qanoatlantirishni lozim topdi. Sud majlisi yopiq.